Lişemizin devam hürmetlik vatandaşçı islahı bugün 2021 yıl 10. ayının 9. günü. Endiki mavzumunda Avrupa İttifakı Parlamenti bir türlü kararlar maqulladı. Cungo bununla kandak inkas qaytırdı. Mavzulu haber 10. ayının 7. günü Duvit orbiti ilan kılındı. Haber bundak başlandı. Xitayparast matbuot Duvit orbiti bunda haber kıldı. Avrupa İttifakı 10. ayının 6. gün umumi yığında ifade bildirip 550 parça bilet qollagan, 83 parça bilet karıştırgan, 55 parça bilet hukukunun vaz keçken ahval asada Avrupa-Amerika münasebetiga nazar mavzulu karar layihini yuqori ovoz bilan ma'qulladi. Tayvan Tashqi ishlar ministrligi shu vaqt 10. ayının 7. günü kashda bu to'g'rida tushuntirish berib mundaq ko'rsatdi. Bu karar layihada Avrupa İttifakı Amerika Qo'shma Shtatlari bilan birlikda Jungoda asonliq millatlarning huquqini qo'g'dash, Janubiy dengizda, Sharqiy dengizda, Hong Kong hamda Tayvan bo'g'izidagi jiddiy vaziyatni pasaytirish qatorliq masalalarda o'rtaq tunishga izlanib, hamkorlashish mumkinligini ta'kidladi. Tayvan Tashqi ishlar ministrligi mundaq ko'rsatdi. Bu qarorda o'xshashli mundaq ko'rsatildi. Avrupa İttifakı Avstraliya, Yangi Zelandiya, Yaponiya, Koreya hamda Tayvan qatorliq Avrupa İttifakı ve Amerika'nın Hind Tinch okeani rayonidagi sheriklik munosabatini tartiblash xizmatlarini kuchaytirish ta'kidlandi. Yana bir xabar vatandaş, Amerika Jungo Suyuruq shahrida maxfiy suhbat o'tkazdi. Prezident Joe Biden ko'rishmoqchi bo'ldi. Rais Xi Jinping bilan, lekin Xi Jinping chet elga chiqishni rad qildi. Mavzuli xabar 10. ayının 6. günü Vanvit orbitida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Jack Sullivan davlat bexatarligi maslahatchisi Amerika Qo'shma Shtatlarining bilan Jungoning Yangjechi Suyuruq shahrida 6 soat maxfiy suhbatlashdi. Mazmun ochiq yo'riq bo'ldi. Qurilish xarakterlik bo'ldi ko'pchilik. Lekin har qanday unumli o'rtaq tonish yarata olmadi. Yangi so'g'oq munosabatlar urush holati, diplomatik berish-kelishlar muzlagan holatda Amerika Jungo ishki davlat 6. günü Shveysariyaning Suyuruq shahrida nihoyat oldirash yuqori darajaliklar suhbati o'tkazdi. Suhbatga qatnashgan Amerika taraf vakili davlat bexatarligi maslahatchisi Jack Sullivan, suhbatga qatnashgan Jungo taraf vakili Yang Jiechi 2 nafar amaldor 6 soat maxfiy suhbatlashdi. Yig'in oxirlashganda ikki taraf mundaq o'ylashdi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Biden bilan Jungoning rais Xi Jinping kelgusi bir necha hafta ichida yil oxiridan burun Amerika Jungo davlat boshliqlari liniyasida ko'rishmoqchi bo'ldi. Gerçi yüz o'ltirib ko'rishmasa, bu ham prezident Joe Biden vazifaga o'ltirgandan keyin Xi Jinping bilan bevosita aloqa qilishadigan yuqori darajaliklar suhbati bo'ladi. 2 nafar amaldorning suhbati oxirlashgandan keyin Amerika Qo'shma Shtatlari davlat bexatarligi komitetining maslahatchisi Jack Sullivan bilan Jungo siyosiy byuroning a'zosi Yang Jiechining suhbati oxirlashgandan keyin birlashma muxbirlarni kutib olish yig'ini tashkillanmadi. Aqsaray 175 xatlik tushuntirish xabari e'lon qildi. Diqqat vatandosh. Mazmunida prezident Joe Biden bilan rais Xi Jinping uchrashadigan tartib yo'q edi. Demak, yuqorqilar farazlar qiyosla o'tirg'i chiqib bo'ldi mumkin, ko'rishi mumkin Italiya va yoki boshqa shakl. Eng oxirida 6. günü Aqsaray 175 xatlik
bir uqtirish e'lon qilib, bu uqtirishda Reis Xi Jinping bilan prezident Joe Biden ko'rishadigan mazmun yo'q edi deydi. Yo'q edi. Balki tushundirish xabarida Aqsaray Jack Sullivan davlat bexatarligi maslahatchisi bilan Yang Jiechining Soda, Uyg'uriston kishilik huquq masalasi, Hong Kong, Janubiy dengiz hamda Tayvan masalasining so'zlanganligini ta'kidladi. Aqsaray shuni ta'kidladi. Bu qatim Shveysariyaning Suyruq shahrida ikki davlat suhbat vakillarining suhbatida yuqorqala Uyg'uriston, Hong Kong masalalari so'zlandi deb ta'kidladi. Yang Jiechiga bevosita yuz turib Amerika tarafning Jungoga munosabatlik talash tartish bo'layotgan masalalarga ko'ngil bo'ladiganligini bildirdi. Amerika taraf suhbat vakili Davlat bexatarligi komitetining maslahatchisi Jack Sullivan. Shuningdek, nes qilib yetdingizmi? Arliqda Uyg'ur masalasi genocide, qirg'inchilik masalasi degan so'zlardiki, az to'la tasqilish, Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lib o'tgan az to'la tasqilish hozir yani tamam oyoqlashdi degan gap. Siyaset bu vatandaş. Bir kuni bu jarayonda bu mesele, adi u jarayonda u mesele. O'g'illik yana bir jarayonda u mesele. Siyaset bu ikki cho'ng davlat o'rtasidagi mesele bu hurmatli vatandoshlar. Shunga har qanday ahvolda sizning bizning pozitsiyamiz tamkin, bemalol, salmoq bo'lib, bu ishlarni, bu voqealarni, xabarlarni baholab turmiz vatandoshim. Bugün en mühim haber baş sözlep olduk. 9. gününü Tayvan'daki ciddi paytla Tor film kanalı anlatkan iki parça haber. Nimdeydi o? Amerika Qo'shma Shtatlarning armiya xillari, dengiz buyurisi suvosti parxuti, har xil yaroqlar bilan qurollangan Amerika armiyasi hozir G'arbiy Tinch okeanga kirib oldi.